Hayisha Cooking brand ostida tayyorlanayotgan mazali o'zbek milliy taomlari va bir-biridan ajoyib takrorlanmas ta'mga ega shirinliklar buyurtma asosida tayyorlanadi va yetkazib beriladi. Shahar bo'ylab dostavka xizmati mavjud. Bayram yakın idi. Bozordan onamga atab chiroyli ko'ylak sotib oldim. Hayitda ham tikuvchi qo'shnimizga bir ko'ylak tiktirib olib borgandim. Ammo egnida hali ham o'sha uoda ko'ylak edi. Yuvilib yerib yupqalashib ketgan, rangi uniqib, bir ahvol bo'lib qolgan o'sha ming yillik ko'ylak. Uni yechib olib yangi ko'ylakni kiydirdim. Onajon, endi almisoqdan qolgan shu ko'ylagingizni kiymang. Pollatda qilamiz uni, dedim. Onam bechora beozorgina jilmayib, "Bolam, mato eskirgani sari yumshaydi. Yoqimli bo'ladi. Eskilarni kiysam tanam yayraydi. Mana bu sen keltirgan ko'ylak zo'r, chiroyli, lekin uni kiysam yuragim siqilyapti. Shu eskim durust," dedi. Bir pastdan keyin qarasam, yana o'sha qadrdon ko'ylagini kiyib olibdi. Menga qarab, "Yangi tursin bolam, u yoq bu yoqqa chiqqanimda to'ylarga kiyib borarman," dedi. Mana, chorsuvni qidirib, o'sha eski ko'ylakka o'xshashini topdim. Paxtadan bo'lgan matodan odmigina tikilgan. Rangi ham o'shanga o'xshaydi. Hovliga kirayotib, onamga ko'zim tushdi. İki bükülübgine nimadır yumuş bilan band dedi. Üstü de yana uşa köylek. Aylanıp örgülüp bizni üyge kiretti. Acın bosken yüzüge, ozgın kol oyoqlarıge, bizni körüp kuançdan parlayotken nursuz gözlerige bokaman. Ona ginam karımoqtı. Ona can, mene sizge huddi egningizdegi köylekten olup geldim. Endi u eskini kiymaysiz. Keling, shu yangisini kiyib oling, dedim. Hozir, shu kelasizlar deb erta tongda tutqoqtirib qo'yganman. Shuni olib kelay, deb ortiga burildi-yu, ko'ylagini nimadir ilib qoldi. Uvada ko'ylak shirretdi yirtilib ketdi. Ana bo'ldi. Endi kiymaysiz-da shu savilni, deb ham quvonib ketdim, ham onamni xijolatpazlikdan chiqarmoqchi bo'ldim. Onam uyalganidan qizarib ketdi. Ko'ylagiga ham achindi. Oxir yirtildi-ya, attang, deb qo'ydi. Yangi ko'ylakni kiygizdim. Juda ham yarashdi. Hatto yosharib ketgandek bo'ldi. Yillarning shafqatsiz shamollari onaginamni yiqitdi. Ko'rgani borsam tildan qolgan edi. Ammo ko'zlari, "Xayriyat, yana seni ko'rdim," degan kabi minnatdor boqardi. Shunda birdan nigohlarini olib qochdi. Qo'llari bilan egnidagi o'sha eski ko'ylagini ko'rpa ustiga yashirishga urindi. Opamdan iltimos qilib, kelin yuvib, tikib qo'ygan shu ko'ylakni toptirib kiyib olibdi. Ana shu ko'ylagimni dadang olib bergandi. U eskirdi. Biz keksaydik. Ko'ylagim o'zimga o'xshaydi, deganmish. Oh, ona jonim, o'zingizni ayiblamang. Endi o'ylab qarasam, rostdan ham ko'ylagingiz o'zingizga o'xshar ekan. Yoshligingizda go'zal, dilbar bo'lgansiz. Keyin qaridingiz. Nurli ko'zlaringiz nursiz. Sarfdek qomatingiz yoy misoli egildi. Tarang yuzlaringiz ajinlarga to'ldi. Rost aytdingiz, ko'ylagingiz o'zingizga o'xshar ekan. Eskirgani sari aziz bo'ldi. Yuvilgani, yupqalashgani sari muloyim, yoqimli bo'ldi.
Ammo hamma narsaning ibtidosi bo'lgani kabi intihos ham bor. Sizning ko'ylagingiz va umringiz intihosi bizga saboq bo'ldi. Hikoya tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat.